Abdusamin Xalifa degan kishi bo'lganlar. Bizga katta opodda, bu opoddamiz opoddasi bo'ladi ota tomonidan ya'ni. Abdulmajid Qozlamlarni ham amakisi, ham qaynatasi, ham ustozi bo'ladi. Abdusamin Xalifa 1914-yil vafot etganlar. Shundan oldin 19-chi asrning oxiridami, 18-20-ning boshidami kelganlar hajga. Ko'proq 20-ning boshida bo'ladi. Ehtimol o'g'illarini olib, bitta xodimlarini olib kelganlar. Katta olim va kishilardan, oshiqlardan bo'lganlar. Hassa tayanib kelgan ekanlar, uzun hassalar hozirgacha bizning avlodda o'sha hassa saqlanadi. U kishi kelganlarida kelganlar karvonda kelganlar, ular shu paytda shunday bo'lgan. Haram hududiga yaqinlashganlarida bir suvga to'xtashgan ekan. Shunda u kishi karvonga aytgan ekanlarki, sizlar yurib turinglar, men sal yetib olaman keyin deb. Keyin tahorat yangilab g'usl qilib o'sha yerda iltijo qilgan ekanlar Alloh subhanahu va taologa. Parvardigor, seni muborak yerlaringga ketyapman. Haram-i Sharifga, Rasul Akram alayhissalotu vassalom qadam joylariga. Menga karam qilgin, mendan o'sha yerga aziyat yetmasin. Nopoklik yetmasin. Keyin keldilar, ikkala haramda 2 oy bo'lgan ekanlar. Ikkala haramda 2 oy bo'lib haj qilib, 2 oy bo'lib qaytganlar. Bu paytda o'sha 18-chi asrning 2-chi yarmida kelgan-ku bizga urush. O'shaning uchun ancha-muncha bu yerga kelgan kishilar bor ekan yoki hajga kelganlar bor ekan biz yurtdan. Abdusamin Xalifani eshitib, shu kishi shu yerda ekanlar, ziyorat qilaylik, mehmon qilaylik deb kelishar ekan, qachon kelishsa ibodatda bo'lar ekanlar. Bo'sh paytini topishmoq. Oxir bir kun topishib mehmon qilaylik deganda qattiq koy bergan ekanlar. Mana senlarni ziyofatingga kelman ekanmi deb qattiq koy bergan ekanlar. Bir safar kelishsa, u vaqtlarda hozirgidek marmar bo'lgan emas, yerlar qum tosh bo'lgan. Yemaklab ketyapti ekanlar. Masjid Nabaviyga qarab, Masjid Nabaviyda qabr sharifga qarab. Yerdan bir hovuch tufroqni qumni olar ekanlar, ko'ziga, peshonasiga surtar ekanlar, yig'lar ekanlar. Ya Rasululloh, qaysi biri edi oyog'ingizga tekkani? Qaysi biri edi oyog'ingizga tekkani bular? O'par ekanlar tufroq. Ana shunday bir iltijolar bilan ibodat qilib qaytganlar va qaytayotib 2 oydan keyin o'sha suvga to'xtab, o'sha yerda tahorat yangilagan ekanlar. 2 oy tahorat yangilagan. Alloh shunday karomat bergan. Duolar ijobat bo'lgan, mendan aziyat yetmasin mutlaqo degan ekanlar. 2 oy tahoratlari singmagan. Singmagan. U bizga avlodlardan, biz avlodda bu mashhur birga kelgan shogirdlar, farzandlar birga kelgan mashhur bo'lib biz avlodlarda ko'p naql qilingan o'zimiz opoddalar shunday karomatlar bilan ibodat qilib ketishgan. Biz endi u darajaga yeta olmasak ham, hech bo'lmasa qo'limizdan keladigan holatda aziyatni o'zimizdan aziyat yetkazmasligimiz kerak. Ikkinchidan, ana shunday zotlar shu darajada ehtirom qilgan joylarni biz ham qo'limizdan kelgancha ehtirom qilishimiz kerak. Ikkala haramda zaruratdan tashqari gap gaplashmang. Faqat ibodat qiling, zikr qiling. Mehmonga kelganingizni gaplashing ahlingiz bilan, boshqa bilan. Savdoingiz bo'lsa, boshqa ishingiz bo'lsa, tashqarida gaplashing. Ammo ikkala haramda, xususan Rasul akram alayhissalotu vassalom huzurlarida va Ka'ba sharifini oldilarida faqat Allohga bog'laning, faqat salovat ayting Rasulullohga alayhissalotu vassalom. Boshqa kishi bilan ishingiz bo'lmasin. Kunda nataro Alloh, Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu kabi o'zi, har kim o'zi bilan o'zi band bo'lsin, yonidagi bilan ishi bo'lmasin. Hech kim. Ihromdagi odam Alloh bilan band bo'lgan odam, birov kelib tepib ketsa e'tibor qilmaslik kerak. Birov kelib turtib ketsa e'tibor qilmaslik kerak. Shu darajada band bo'lish kerak. Ana shu kishi inshaalloh ibodatni lazzatini va manfaatini topadi. Keyin inshaalloh bu ibodatlarning samarasini ko'ramiz. Aks holda biz 10 marta, 20 marta haj qilamiz, lekin samara ko'rmaymiz. Na Allohga yaqinlik hosil bo'ladi, na axloqimizda sayqal, na hayotimizda yaxshilik hosil bo'ladi. Alloh subhanahu va taoladan umid qilamiz, o'zi tavfiq bersin, amallarimizni qabul aylasin.